Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan IT Vanus. Bugungi darsimiz Google darslar to'plamidagi 8-mavzu bo'ladi. Bugun xudo xolasa Google Translate va Google Meet bilan ishlashni o'rganib chiqamiz. Birinchi bo'lib bugun Google Translate dan boshlaymiz. Buning uchun saytga kirib olamiz. Translate deb qidiramiz. Mana bu yerdagi translate.google.com degan saytga kiramiz. Xo'p, bu yerda tillar bor. Misol uchun ingliz tilidan mana bu yerdan boshqa birorta tilni tanlaymiz. O'zbek tili. Mana. Demak, ingliz tili, o'zbek tili. Mana bu orqali o'zbek tili bu yoqqa, ingliz tili bu yoqqa o'tadi. So'z kiritishimiz mumkin. Kitob. Demak, bu book ekan. Demak, kopiya qilishimiz mumkin mana bu yerdan va bu yerda maksimum so'zlar soni 5000 ta bo'ladi. Harflar soni 5000 ta bo'ladi, uzr. Va bu yerdan ko'ryapsiz, tekst yoki bo'lmasam rasm yoki qandaydir image va hatto veb-saytni ham tarjima qilishingiz mumkin. Bu yerda albatta ko'ryapsiz, demak maksimum soni 5000 ta harf ekan. Keling endi tekstni emas, rasmni tarjima qilib ko'ramiz. Xo'p, menda mana bu yerda ruscha matnlar bor. Xo'p, English text deymiz. Mana buni copy qilamiz, copy image. Va bu yerga paste qilamiz. Ctrl stavit. Hello. Demak, bu inglizdan o'zbekchaga tarjima qilish kerak. Mana tarjima qilib berdi. Ko'ryapsiz, demak har bir inson uchun salomatlik juda muhimdir deb. Mana bu matnni. Endi dokumentni tarjima qilishni ko'ramiz. Menda bu yerda ruscha kitob bor. Bu ertak. Demak, matnlar ruscha. Keling endi shuni tarjima qilishni ko'ramiz. Chiqib ketamiz. Dokumentga o'tamiz. Bu yerdan rus tilini tanlaymiz. Xo'p. Rus tili. Mana. Bu yerdan o'zbek tili. Endi mana bu faylni bu yerga tashlaymiz. Translate'ni bosamiz va bu bizga tayyor tarjima qilingan PDF ni chiqarib beradi va uni yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, ko'ryapsiz, tekstni, rasmni yoki bo'lmasam dokumentni ham tarjima qilish mumkin, hattoki veb-saytni. Mana yuklab olamiz. Save. Endi ochamiz. Mana tarjima qilindi. Endi o'zbekcha ma'lumotlar chiqyapti. Ko'ryapsiz? Lekin to'g'ri ozgina shriftlarda o'zgarish bo'lishi mumkin, lekin bizga tarjima qilib berdi. Mana bu tekst uchun, mana bu rasm uchun, mana bu dokument, PDF yoki bo'lmasam Word uchun ham ishlaydi. Endi veb-sayt uchun mana bu yerga saytning linkini bosamiz yoki yana bitta boshqa yaxshiroq usuli, misol uchun Alisher Navoiy English deymiz. Ya'ni bizga ma'lumot ingliz tilida chiqishi kerak. Hop, kerak emas. Mana. Hop, buni qanday o'zbekcha qilamiz? Mana bu yerda brauzerda o'zida imkoniyat bor. Mishkani o'ng tomonga bosamiz. Translate to Uzbek. Agarda sizda mana bu o'zbek bo'lmasa, mana bunga bosasiz. Choose another language orqali o'zbekchani belgilab qo'yishingiz kerak. Dan. Ko'ryapsiz, mana sayt tarjima qilindi. Bu yerda mana bu ma'lumotni qaytaramiz joyiga. Mana bu ma'lumotni hammasini copy qilib, bu yerga tekstga o'tib, ingliz tilini tanlab, bu yerga stavit qilishdan ko'ra, aynan mana shu yerni o'zida ham mana bunday usul orqali tarjima qilishimiz mumkin. Xo'p, menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Tekstni, rasmni va dokumentni tarjima qilish. Xo'p, endi keyingisi bizda Google Meet. Google Meetga meet.google
google.com deb ham kirishimiz mumkin yoki bo'lmasa mana bu yerdan mana bu Meet tugmasini bosib Google Meetga kirishimiz mumkin. Google Meet o'zi nima? Google Meet orqali siz boshqalar bilan onlayn muloqot qilishingiz mumkin yoki bo'lmasa video chat, ovoz chat yoki bo'lmasa mana bu monitoringizdagi ma'lumotlarni birga baham ko'rishingiz ham mumkin. Xo'p, ikkita usuli bor. Birinchisi, o'zingiz yangi uchrashuv uchun link hosil qilasiz yoki bo'lmasa boshqa bir odamning linkini yoki bo'lmasa kodidan foydalanasiz. Bu yerga u bergan kodni kiritishingiz mumkin yoki linkni yoki bo'lmasa o'zingiz mana bunday yangi uchrashuv hosil qilishingiz mumkin. Demak, bu yerda 3 xil tur bor ekan. Birinchi turi link yaratasiz va bu linkni olib boshqa bir odamga tashlaysiz, kerak bo'lganda ishlatasiz. Ya'ni bu kerak bo'lgan vaqtda ishlatiladi. Ya'ni bu yerda aytilyaptiki create a meeting for later. Ya'ni meet hosil qilish keyinroq uchun deyapti. Bu yerda mana bu yerda bossangiz bu aynan o'sha vaqtda meet hosil qilinadi. Mana biz meetga kiryapmiz. Kirdik va mana bu linkni endi biz boshqalarga yuboramiz va ular meetga qo'shilishi mumkin. Uchinchi usuli bo'lsa, bu yerdagi uchinchi usuli bu Google kalendar orqali aynan kunni, vaqtni yoki bo'lmasam qandaydir manzillarni belgilab qo'yishimiz mumkin va bu yerda xodimlarni, ya'ni boshqa odamlarni qo'shasiz. Qo'shganingizda vaqtda, aynan kelgan vaqtida, belgilangan vaqtingizda ularda qandaydir notification yoki bo'lmasam pochtasiga xabar boradi, meet boshlanyapti degan holatda. Demak, bu ko'proq bir xil vaqtda bo'ladigan suhbatlar uchun kerakli hisoblanadi. Misol uchun, siz ishdagilar bilan bir xil 9 da uchrashmoqchi bo'lsangiz, mana shuni 9 da belgilab qo'ysangiz, har kuni 9 da bu ogohlantirish sizga boradi. Xo'p, bu bizga kerak emas. Buni yopamiz. Tushunarliga, demak, mana bu kalendar orqali belgilab qo'yasiz. Mana bu aynan o'sha vaqtda meet boshlanadi. Mana bu meet link hosil qilasiz va kerak bo'lganda mana bu link orqali kirib ishlatishingiz mumkin. Demak, mana buni bosdik va biz meetga kiramiz. Xo'p, copy qilamiz. Mana buni boshqa bir odamga yuboramiz. Bu ham bizning meetimizga mana bunday holatda kiradi. Xo'p, buni o'chiramiz. Bular kerak emas. Bu mana bu videoni yoqish, mana bu audioni yoqish. Demak, zapros yubordi, bizga zapros keldi. Biz admin orqali ruxsat beramiz. Va endi bizda ko'ryapmiz, ikkita foydalanuvchi bor. Endi bular bir-biri bilan gaplashishi mumkin. Demak, mana buni bosish orqali biz gapirishimiz mumkin. Va mana buni bosish orqali biz web kameramizni yoqamiz. Mana bu web kamera yoqildi, lekin qora fon ko'rinmayapti. Tushunarli. Mana buni bosish orqali biz o'zimizning ekranimizni, monitorimizni biz bilan gaplashayotgan odamga ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana bunday holatda qanaqadir prezentatsiya o'tasizmi yoki bo'lmasam qandaydir narsani ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, mana buni bosish orqali ko'rsatishingiz mumkin. Bu yerda siz qandaydir smayliklar yuborishingiz mumkin. Mana bu qo'l ko'tarish hisoblanadi. Ya'ni kimdadir savol bo'lsa, qo'l ko'taring desa, mana buni bosasiz va sizda menda savol bor yoki bo'lmasa menda fikr bor deb mana buni bosib qo'yishingiz mumkin. Mana bu bo'lsa, bu subtitr hisoblanadi. Ya'ni bu yerda hop subtitr inglizchada ekan, buni o'zbekcha qilish kerak. Ya'ni biz gapirgan gaplar mana bu yerda ko'rinadi. Hello, my name is Bobur. Mana ko'rindi, ko'rdingizmi? Tushunarli. Buni o'chirib qo'yamiz. Endi bu yerda sozlamalar bor. Mana bu orqali mana bu rejimni o'zgartirasiz, ya'ni mana bularni ko'rinishlar, ya'ni bir nechta bizda 10 ta 20 ta odam bo'lsa, ko'rinishlarini o'zgartirishimiz mumkin. Bu umumiy ekran va mana bunday holatga o'tishimiz mumkin. Ya'ni bu mana bu oyna, boshqa ishlarimizni qilaveramiz. Mana bu yerda kichkinagina oyna bo'lib, bizda suhbat ketishi mumkin. Mana bu orqali orqamizga qaytamiz. Xo'p, bu yerda fon effektlar bor. Misol uchun mana buni bossangiz, bizning orqa fonimiz o'zgaradi. Mana. Yoki bo'lsam bu yerdan tanlashingiz mumkin. Mana bu bizning orqa fon.
Mana bunday tanlab o'zgartirishimiz mumkin. Yoki mana bunday prozrachniy qilishimiz mumkin. Bu ya'ni birorta odam bilan gaplashayotganingizda sizning orqangizdagi narsalar xira ko'rinadi, ya'ni qanaqadir ko'rinmas holatga o'tadi yoki bo'lmasam o'zingizning fayllaringizdan orqa fon uchun rasmni tanlashingiz mumkin. Tushunarli, demak, mana bu mikrofon, mana bu web kamera, bu ekranni ko'rsatish uchun, bu mana bu smaylik yuborish, subtitle uchun, qo'l ko'tarish uchun, bu yerda qo'shimcha sozlamalar va bu yerda qaysi kamerani ko'rishimiz mumkin? Mana bu yerda kamerani yoki bo'lmasa mikrofonni sozlashimiz yoki boshqa sozlamalarni sozlashimiz mumkin. Bu yerda mana bu yerdan subtitleni o'zbekcha qilamiz. Yaxshi. Endi yoqamiz. Xo'p, endi gapirishimiz mumkin. Subtitle ko'rinyapti. Yaxshi. Bu yerda xabarlar almashishimiz mumkin. Ya'ni guruhga yoki bo'lmasam 5-10 ta odam gaplashayotgan paytda bu yerga qandaydir matnni yoki bo'lmasam qandaydir kodni yoki qandaydir telefon nomerini yuborishimiz mumkin. Bu hammada ko'rinadi. Mana buni bosish orqali. Bu yerda aynan kimlarligini ko'rishimiz mumkin. Ishtirokchilar ro'yxatini, ya'ni. Menimcha, iloji boricha hammasini tushuntirib o'tdim. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.